İqtisodiy mavzuda davom etsak. 3-4 noyabr kunlari Samarqandda inson manfaatlarini iqtisodiy islohotlarning bosh mazmuniga aylantirish masalasiga boshlangan 2-chi O'zbekiston iqtisodiy forumi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev forum ishtirokchilariga murojaat yo'lladi. Murojaatda O'zbekiston uchun 2022-2026 yillardagi asosiy maqsad inklyuziv va barqaror iqtisodiy o'sishga erishib, inson kapitalini rivojlantirish va kambag'allikni kamida 2 barobarga qisqartirish ekani ma'lum qilinib, bu marraga erish uchun 6 ta ustuvor vazifa bo'yicha sa'y-harakatlar davom etayotgani qayd qilingan. Ushbu murojaatdan iqtibos keltirmoqchi edim. Tashqi bozorlar va hamkor davlatlarda yuzaga kelgan tahlikali vaziyat sharoitida mamlakatimizda makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash hamda inflyatsiya sur'atlarini jilovlash choralari ko'rilmoqda. Natijada joriy yilda mamlakatimizda 5% dan yuqori iqtisodiy o'sish kutilmoqda. E'tiborli fakt, iqtisodiy anjuman mehmoni bo'lgan Jahon banki vitse-prezidenti Anna Berdi ham ushbu fikrlarini tasdiqladi. E'tibor qilingan uning fikricha O'zbekiston Yevropa va Markaziy Osiyo mintaqasidagi 23 mamlakat ichida eng tez o'sayotgan davlat hisoblanadi. Islohotlar juda ham to'g'ri amalga oshirilmoqda. 2026 yilda o'rta daromadli mamlakatlar safiga kirishingizga ko'mak berishga tayyormiz. O'zbekiston bozor iqtisodiyotiga asoslangan islohotlarni amalga oshiryapti. 2016 yildan boshlab biz moliyaviy tizimda katta liberallashuvni ko'rdik, dedi Anna xonim. Hozir esa xalqaro ekspertning iqtisodiy yo'nalishdagi islohotlar va ularning natijadorligi haqidagi bildirgan munosabatlariga navbat bersak. Uzbekistan is actually coming out with strong growth this year. Tahlillarga ko'ra, ayniqsa O'zbekistonning bu yilgi natijalari kuchli o'sish sur'ati tahsinga sazovor. O'sishni ta'minlaydigan ba'zi omillarni inobatga olsak, raqamlar kelgusi yil yanada yuqori bo'lishi mumkin. Buning asosiy sababi sifatida O'zbekistonda so'nggi yillarda kuzatilayotgan jiddiy o'zgarishlar, bozor iqtisodiyotidagi keng ko'lamli islohotlar deb bilaman. Misol tariqasida qishloq xo'jaligini olaylik. Bu tarmoq mamlakat iqtisodiyoti uchun juda muhim. Unda amalga oshirilayotgan islohotlar esa o'zini oqlamoqda. Agrar sohadagi liberalizatsiya, ishlab chiqarish hajmining ortgani, narx-navoda ham hosildor orlikda ham o'sish kuzatilayotgani eksport hajmini oshirib, tarmoqni O'zbekiston iqtisodiyotini gullab yashnashdagi muhim yo'nalishga aylantirmoqda va bu aytganimdek islohotlar samarasi. Prezident janobi oliylari insonlarni birinchi o'ringa qo'yayotganini ta'kidlashni istardim. Biz har safar suhbatlashganimizda bu xalqimiz farovonligi uchun yana qanday ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb so'raydi. Davlat rahbari o'z fuqarolari islohotlar samarasini his qilishidan manfaatdor va bu juda zo'r deb hisoblayman. Shu bois Jahon banki ushbu tashabbuslarni qo'llab-quvvatlagan holda ikkita yo'nalishga alohida urg'u qaratmoqda. Bu kambag'allikni qisqartirish va umumiy farovonlikni oshirish. Odamlar qachonki yaxshi daromadli ish o'rniga ega bo'lsa, ularning turmush tarzi ham yaxshilanadi. Biz yana gender tengligi bo'yicha ham ish olib boryapmiz. O'zbekistonda juda iqtidorli ishbilarmon ayollar ko'p. Ular jamiyatning muhim ishchi kuchiga aylanishi, xususiy tadbirkor sifatida ko'proq investitsiya olib kirishga intilayotganini ko'rish mumkin. Mehnat bozorida ham xotin-qizlar, erkaklar bilan teng ravishda haq olishni ta'minlashga qaratilgan islohotlar bizni xursand qilyapti va biz bu boradagi loyihalarni qo'llab-quvvatlash uchun shu yerdamiz. O'zbekiston taraqqiyot yo'lida olamshumul islohotlarni amalga oshirayotgani bu haqiqat, lekin hali qilinadigan ishlar ham bor. Jumladan, xususiy sektorda biznes muhitini yanada yaxshilash, rivojlantirish muhim. Davlat tasarrufidagi korxonalar, banklarni xususiylashtirish yana bir dolzarb omillardan. Shu kungacha kichik korxonalar xususiylashtirildi, lekin endi katta-katta quvvatlarni ham xususiylashtirish vaqti keldi deb o'ylayman. Bizni quvontirayotgani mamlakatdagi islohotlar ijrosiga qat'iy kirishilgani va e'tiborlisi undagi ustuvor masalalar bizning dasturimizdan ham o'rin olgani. Message from the president. O'zbekiston prezidentining murojaatida mening e'tiborimni jalb qilgan fakt eng avvalo inson manfaatlari yuqori darajaga qo'yilgan. Bu bugungi davrda xalqaro hamjamiyat uchun muhim signal sanaladi. Tashabbusda byudjet haqida gapiradigan bo'lsak, bu eng chekka hududlarni ham shaharlashtirish demakdir. O'zbekistondagi tashabbusda byudjet mexanizmi shu darajada tashkillashtirilganki, xalq tashabbus bildiradi. Tashabbusni esa davlat moliyalashtiradi. Aholining tashabbusi qo'llab-quvvatlanishi mamlakatning rivojlanayotganligini anglatadi.
O'zbekiston xalqaro maydonda rivojlanishga intilmoqda. Mamlakatdagi iqtisodiy rivojlanishlarning asosida u xoh moliya, xoh qishloq xo'jalik, xoh energetika sektori bo'lsin, eng avvalo xalq manfaatiga xizmat qilish kerak. Ular odamlar hayotida sezilyaptimi? Bu yerda esa bu savolga javob topdim. Ha, O'zbekiston xalq irodasi va xohishi bilan islohotlarga kirishgan. Ish joylari, sog'liqni saqlash tizimlarida o'zgarishlarni kuzatdim. Hududiy iqtisodiy rivojlanish ham e'tiborli. Something very powerful. The message of the president of Uzbekistan that Uzbekistan is moving forwards in terms of economic reform and economic growth. O'zbekiston prezidentining iqtisodiy forum ishtirokchilariga yo'llagan murojaatida yangi tashabbuslar, iqtisodiy islohotlar va ko'rsatkichlar qayd etildi. Mamlakatning ulkan salohiyati va uni yanada oshirish bo'yicha maqsadlar aytildi. Xorijiy kompaniya sifatida mamlakatni energetika sohasida katta imkoniyatlarga ega deb ayta olaman. Biz ayni vaqtda ikkita loyihani amalga oshirdik va hamkorlikda quyosh energiyasi bo'yicha yangi loyihalar ustida ish olib bormoqdamiz. Bu loyihalarni kelgusi 5 yilda amalga oshirish rejalashtirilgan. В течение 2 лет 4 раза выпускались указы, посвящённые инициативному бюджетированию. Dunyo mamlakatlari orasida 2 yil ichida tashabbusli byudjetga doir 4 ta farmonni imzolagani bilan maqtana oladigan biror prezidentni ko'rsatish mushkul. Bu juda katta ko'rsatkich, mamlakat rahbarining tashabbusli byudjet siyosatiga qaratayotgan e'tibori namunasi. Biz O'zbekistonda mazkur yo'nalish rivojlanib, ommalashib borayotganini ko'rib, to'g'risi havas qildik. Juda ko'p viloyatlarda bo'lib, tashabbusli byudjet loyihasi qay tarzda rivojlanayotganini diqqat bilan kuzatdik. Ovoz berish jarayonlaridan ham ko'rish mumkinki, oddiy aholi ushbu tashabbusga xayrixoh. Ochiq byudjet portalida tashabbusli byudjet loyihalari uchun 6 milliondan ziyod kishi ovoz bergan. Bunday ko'rsatkichni dunyoning boshqa mamlakatlarida kuzatmaysiz. Rossiya Federatsiyasi 3 yil avval tashabbusli byudjet bo'yicha o'zbekistonlik hamkasblari bilan o'zining muvaffaqiyatli tajribasini boshlagandi. Bugun tizimda yuqori natijalarga erishilayotganini ko'rish yoqimli. Ishonchim komilki, kelgusida ham hamkorligimiz davom etadi, chunki bir-birimizga asqotadigan ilg'or amaliyotlarimiz bor. In the last 5 years we have multiplied significantly the level of our engagement. So'nggi 5 yil ichida biz sezilarli darajada o'z ishtirokimizni oshirdik. Negaki bizning xususiy sektorga yo'naltirilgan iqtisodiy rivojlanish modelimizni hukumat qo'llab-quvvatlamoqda. 2016 yilgacha o'tgan 15 yilni solishtiradigan bo'lsak, bizda 50 million dollar sarmoya bor edi xolos. 2017 yildan hozirgi kungacha esa 600 million dollarlik sarmoya yo'naltirildi. Bu biz uchun katta o'sish. Biz aholiga yanada samarali va sifatli xizmatlarni taqdim etadigan iqtisodiyotni yanada qamrab oluvchi va raqobatbardosh bo'lishiga yordam beradigan tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaymiz. Bu davlat xususiy sheriklik va infratuzilma loyihalariga uzoq vaqt davomida ko'maklashishni o'z ichiga oladi. Bu orqali strategik mahalliy va xalqaro investorlarni jalb etishimiz hamda bugungi kunda taklif etilayotgan ishlab chiqarish xizmatlari sifatini oshirishimiz mumkin.